Bir kambag'al bechora yo'lda ketayotsa, oldidan bir hamyon chiqdi. Ichini ochib qarasa, bir tiyin tanga bor ekan. Kambag'al: "Ota-onam anchadan beri sut ichmagandi. Bu pulga ularga sut olib boraman", deb o'ylab turgan ekan, hamyon og'irlashdi. Ichini ochib qarasa, hamyonda 10 tanga turganmish. Kambag'al: "Yo Xudo, qudratingdan", deb hayron qolibdi-da, "Undan ko'ra bu pulga bitta sigir olaman. Shunda ota-onam, farzandlarim ham har kuni tongda sut ichadigan bo'lishadi", deb o'ylagan ekan, hamyon yanayam og'irlashdi. Bu safar uni ichida anchagina pul turgan ekan. Kambag'al: "O'tgan qish ota-onam rosa qiynalishgan. Sovuq xonada, endi bu pulga uyni ta'mirlayman", deganda, hamyon yanayam og'irlashibdi. O'shanda kambag'al: "Xotinim anchadan beri bu uyda yashamayman deb aytayotgan. Undan ko'ra eski uyni ota-onamga qoldirib, yangi uy olib ko'chib ketamiz", deb o'ylagan ekan, hamyon avvalgi holatiga qaytib qolibdi. Ya'ni ichidagi hamma pul yo'qolib, o'sha bir tiyin qolibdi. Xulosa esa o'zingizdan, azizlar.